bir qariya dunyodan o'tar chog'ida Xudoga yalvaribdi-da, ey Xudo, yana ozgintay umr berchi menga, ozgintay umr berchi. Ozgintay yashaychi. Desa Alloh taolo yalvarib so'rayvergandagi Alloh taolo aytgan ekan, bandam qancha umr beray senga deb. Shu banda daraxtni barigichalik umr berchi menga yana. Yo'q, bu umr ko'p bo'ladi senga. Bo'lmasa daraxtni shoxlari umr berchi menga. Biz Alloh taolo yo'q, ham ko'p senga. Unda men bilmadim, qanday qilib menga umr berasan yanga. Yana biroz ozgina umr berchi desa, Alloh taolo aytgan ekan, seni qancha do'sting, og'ayning bor, shuncha umr beraman debdi. Shunda qariya boshini egib, narigi dunyoga o'tib ketgan ekan. Bu degan so'zdan ma'no chiqadi. Ana shu kishi dunyo yig'ib, mol dunyo yig'ibdi-yu, do'st birodar, oshna og'ayni, aka-ukani, bag'ri jigarlarni yig'magan ekanda. Shu qatorda sizga ham, menga ham bu so'zlarimiz taalluqli. Dunyoni yig'ib, faqat o'zim demanglar. Oshna og'ayni, do'stlarni ko'paytiring. Aka-ukalaringizni ko'paytiring. Qiyomatli do'stlarni ko'paytiring. Sizda ham qancha do'st, qancha yor, qancha yaqinlaringiz bor. Ba'zi so'zlarim o'zimga ham ta'sir qiladi, yig'lab qolaman ba'zida. Ko'zlarimdan yosh chiqib ketadi. Negaki menda ham ozmikin do'stlarim. Menda ham oshna og'aylarim ozmikin debdi. Siz u bizga bu dunyoda do'st kerak. Hamroh kerak. Yaxshilikka eltuvchi ulfat kerak. Qudangiz bilan yaxshi bo'ling. Aka-ukangiz bilan, ota-onangiz bilan, qaynota-qaynonangiz bilan, do'stlaringiz bilan, qo'shnilaringiz bilan yaxshi bo'ling. Deb bir joydan o'tib qolsangiz, voy dod deydigan inson bo'ling. Yaxshi inson edi degan inson bo'ling. Dunyodan o'tsangiz, bu qutuldik deydigan inson bo'lmang. Shuni mashaqqatidan, azobidan, yomonligidan, qarg'ishidan